هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهور. Sure Talaq tefsiri 2. ayetinden başlayıp okuyumuz inşallah. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tüvendi diktanlağa İbn Kathir rahimahullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Talaq suresi 2. ayetinden başlayıp okuyumuz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ulanın iddeti toşkan çağda ula bilen çıraylıkça yenişinla yoki ular bilen çıraylıkça özleşip ketinglar, yenişkan, ajrashkan chig'inglarda aranglardan ikki adil guvohchini guvoh qilinglar. Allah uchun to'g'ri guvoh bo'linglar. Buning bilan, ya'ni bu hukm bilan Allohga va oxirat kuniga iymon etgan kishiga va'z nasihat qilindi. Kimiki Allohdan qo'rqadigan, Allah onunğa chiqish yo'li berdi. Allah onunğa o'ylamagan yerdan rizq berdi. Kimiki Allohga tavakkul qilsa, Allah onunğa kifoya qiladi. Allah haqiqatan maqsadiga yetalaydi. Allah haqiqatan har bir narsa uchun muayyan miqdor, muayyan vaqt belgiladi. Talaq qilingan ayolni mayli qaysi xildagi usulda talaq qilsin, onunğa çoqum yaxshi muomalada bo'lishga buyurganlik to'g'risida. Allah Teala mundaq deydi: İddet tutuyotgan ayolning iddeti tugashga az qolgan, lekin iddetdan to'liq chiqib bo'lmagan chaqda eri uning bilan burunqi nikohi bilan yenishib olishni va chiroyliqcha, ya'ni u ayolga chiroyli muomala qilib turmushini davomlashtirishni qaror qilish kerak. Yoki uning bilan chiroyliqcha, ya'ni uni tillamasdan, azor bermasdan üzülüp ketishga, uning talaqini chiroyli yo'l bilan berishga qaror qilish kerak. Yenishqanda guvohchi turg'izishga buyurish to'g'risida. Yenishqan, ajrashgan chig'inglarda aranglardan ikki adil guvohchini guvoh qilinglar. Ya'ni ayolinglar bilan yenishishga qaror qilsanglar, buningga adil guvohchilarni guvoh qilinglar. İmam Abu Davud İbn Majah'ning bundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam İmron ibn Husayndan ayolini taloq qilib o'tgan, ondan u ayoli bilan jinsiy munosabat o'tkazgan, u ayolni taloq qilgan va uning bilan yenishqandimi biror odamni guvoh qilmagan odamning hukmining qanday bo'ladiganligini so'radi. İmron u odamga: ayolini taloq qilgandimi sunnat bo'yicha qilmabdi. Yenishqandimi sunnat bo'yicha yenishmabdi. Uni taloq qilgandimi va yenishqandimi guvohchilarni guvoh qilishi kerak. Bundan keyin hargiz undaq ishlarni qilishga bo'lmaydi dedi. İbn Jurayj Ataning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Nikoh qilish va taloq qilish ve yenishish qatorliq ishlarda ikki adil guvohchini guvoh qilmasa durust bo'lmaydi. G'olib ve büyük Allah Teala bu haqda shundaq deb ko'rsatdi. Lekin faqat özürlü kishilarla bu hukmdan mustasno. Bunun bilan, ya'ni bu hukm bilan Allohga ve oxirat kuniga iymon etgan kishiga va'z nasihat qilindi. Biz sizlarni bu ishlarda adil guvohchilarni guvoh qilishga va guvohlikni to'g'ri ado qilishga buyurdik. Shak shubhisizki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonadigan kishilarla bu hukmga bo'ysunadi. Alloh taolo bu qonunni oxirat yurtida Alloh taoloning azob qilishidan qo'rqadiganlar uchun yo'l qo'ydi.
La ilahe illalloh Muhammeden Resulullah. Allah Teala'nın taqvodorlarga chiqish yo'li va rizq beradiganligi va Allah Teala'nın kafolatining ular uchun yetarlik ekanligi to'g'risida. Kimiki Allohdan qo'rqadi ekan, Allah uningga chiqish yo'li berdi. Ya'ni kimiki Allah Teala buyurgan ishni qilib, Allah Teala to'sgan ishdan yinib, Allah Teala'ga taqvodorlik qiladi ekan, Allah Teala uning ishlarida chiqish yo'li berdi va uningga o'ylab baxmagan, xiyollig'imi kelmagan bir yerdan rizq berdi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. İbn Abu Hatim Abdullah ibn Mas'udning mundaq deganligini rivoyat qildi. Shek shubhisizki Qur'oni Karimda ma'nisi eng mo'l oyat Allah haqiqatan kishilar orasida adil bo'lishga, jami xalqqa yaxshilik qilishga, xish aqrabolarga sil rahim qilishga buyurdi degan oyatdir. Sura Nahl 90-oyatning bir qismi. Qur'oni Karimda eng chiqish yo'li berdigan oyat kimiki Allohdan qo'rqadi ekan, Allah uningga chiqish yo'l berdi degan oyatdir. Ikrima mundaq deydi. Kimiki ayolini Allah Teala buyurgan bo'yicha taloq qilsa, Allah uningga chiqish yo'l berdi. Ibn Abbas va Zahhakning bu oyatning ma'nosi haqida mushundaq deganligi rivoyat qilindi. Ibn Mas'ud va Masruq kimiki Allohdan qo'rqadi ekan, Allah uningga chiqish yo'l berdi degan oyat haqida mundaq deydi. Kimiki Allah Teala'nın xalagan odamga beradiganligini, xalagan odamning rizqini tar qiladiganligini bilsa, Allah Teala uningga o'ylamagan yerdan, ya'ni u bilmaydigan yerdan rizq beradi. Qatada kimiki Allah Teala'dan qo'rqadi ekan, Allah Teala uningga chiqish yo'l berdi, ya'ni Allah Teala uni shubhilik ishlardan saqlaydi. Sakratdagi mushaqqatlardan qutuldirdi. Subhanalloh. Allah uningga o'ylamagan yerdan rizq berdi. Kimiki Allohga tavakkul qilsa, Allah uningga kifoya qiladi. Imom Ahmad Abdullah ibn Abbasdan bir kuni u payg'ambar alayhisalom bilan bir uloqqa mingishib ketayotganda, payg'ambar alayhisalomning uningga mundaq deganligini rivoyat qildi. Ey o'g'il, men sana bir necha so'zlarni o'gitib qo'ymoqchiman. Allah Teala'ni himoya qilgin. Allah Teala seni himoya qiladi. Allah Teala'ni himoya qilgin. Allah Teala sana ig'ir kunlarda yordam beradi. Nersi so'rasang, faqat Allah Teala'dan so'ragin. Yordam talab qilsang, Allah Teala'dan tiligin. Bilginki yer yüzüden bütün ümmet sana menfaat yetkiziş üçünla yığılgan takdirdimi? Ula sana fakat Allah Teala'nın senin menfaatin üçün yezip etken nesiden artık yetkizelmeydi. Bütün ümmet sana ziyan yetkiziş üçün yığılgan takdirdimi? Ula sana fakat Allah Teala sana ziyan yetkiziş üçün yezip etken nesiden artık ziyan yetkizelmeydi. Belgilengen takdirini yazıdığan kalemler götürüldü. Takdir yazılgan betle kurdu. Bu hadisni İmam Tirmizi rivayet kılgan. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah hakikaten maksidiki italaydı. Yani Allah Teala məxluqatlarga özünün xahişi və iradəsi boyunca hökm çıxırıb, çıxarğan hökmlərini öz xahişi boyunca icra qılıdı. Allah həqiqətən hər bir nəs üçün müəyyən miqdar, müəyyən vaxt belgilidir. Allah Teala bu vaxtda mundaqdaydı. Allah Teala'nın dərgahida həmmə nərsə ölçəmlikdir. Ayollarınlarının içidən, hayızdan ümidini üzgenlerden, yani yiş çoğun boğanlıqdan
hayz ko'rmaydiganlarning iddetining qanchalik bo'ladiganligidan shubhida bo'lsanglar, ularning iddeti 3 oydir. Kichiklikdan hayz ko'rmaganlarning iddeti ham 3 oydir. Homildor ayollarning iddeti mayli qo'yib etilgan bo'lsin, mayli eri o'lib ketgan bo'lsin, bo'shinish bilanla tugaydi. Kimiki Allohdan qo'rqadi ekan, Allah uning ishini osonlashtirib berdi. Ana shu Allohning sizlarga nozil qilgan hukmidir. Kimiki Allohdan qo'rqadi ekan, Allah uning gunohlarini yo'q chiqardi. Uningga katta savob berdi. Yaşınıp qolganlikdan hayz ko'rmaydigan va texi hayz kelmagan kichik ayollarning iddeti to'g'risida. Allah Taala bu oyatda yaşınıp qolganlikdan hayz to'xtagan ayolning iddetini Sura Baqaradagi oyatda ko'rsatilgan bo'yicha hayz ko'radigan ayollarning 3 qitim hayz ko'rganga qadar iddat tutishining o'rniga 3 oy qilib belgiladi. Shundaqla Texi hayz ko'rmagan yish kichik ayollarning iddetini yish cho'nliqdan hayz to'xtagan ayollarning iddetiga o'xshash 3 oy qilib belgiladi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Kichiklikdan hayz ko'rmaganlarning iddeti ham 3 oydir. Shubhida bo'lsanglar, bu oyat haqida 2 xil qarash bor. Uning birinchisi Mujahid, Zuhri, İbn Zayd qatorliqlarga o'xshash bir qism salaf ulamolarining qarashi bo'lib, agar bu xildagi ayollar qon ko'rsa, sizlar bu qonning hayz yoki istihoz qini ekanligidan shaklansanglar va shubhilansanglar, bundaq ayollarning iddeti 3 oydir deganlikdir. Ikkinchisi, agar sizlar bu xildagi ayollarning iddetining hukmini bilmasanglar va shubhilansanglar, bundaq ayollarning iddeti 3 oydir. Bu qarash Said ibn Jubayrdan rivoyat qilingan. Bu qarashga Ibn Abbos mu qo'shilgan. Bu oyatning oshkor ma'nosidan ilingan qarashdir. Ibn Jarir bu qarashga Ubay ibn Ka'bdan rivoyat qilgan tuvendagi hadisni dalil qilib ko'rsatdi. Ubay ibn Ka'b: Ey Allohning payg'ambari, yish kichik va yish cho'ng bo'lganlikdan hayz ko'rmaydigan ayollarning va homildor ayollarning iddat muddati Qur'on Karimda bayon qilinmadimi dedi. Shuning bilan g'olib va buyuk Alloh ayollaringlarning ichidagi hayzdan umidini uzganlardan, ya'ni yish cho'ng bo'lganlikdan hayz ko'rmaydiganlarning iddetining qanchalik bo'ladiganligidan shubhida bo'lsanglar, ularning iddeti 3 oydir. Kichiklikdan hayz ko'rmaganlarning iddeti ham 3 oydir. Homildor ayollarning iddeti mayli qo'yib etilgan bo'lsin, mayli er o'lib ketgan bo'lsin, bo'shinish bilan tugaydi degan oyatni nozil qildi. Bu hadisni Ibn Abu Hatim Ubay ibn Ka'bdan texmi atrofli qilib mundaq rivoyat qildi. Men Payg'ambar alayhisalomga ayollarning iddeti haqida Sura Baqaradagi bayon qilingan oyat nozil bo'lgandan keyin Madinadagi kishilarning Qur'onda kichiklikdan hayz ko'rmagan va yish cho'ng bo'lganlikdan hayz ko'rishdan to'xtagan va homildor ayollarning iddeti bayon qilinmabdi deganligini yetkizdim. Shuning bilan iddeti bayon qilinmay qolgan bu ayollar haqida ayollaringlarning ichidagi hayzdan umidini uzganlardan, ya'ni yish cho'ng bo'lganlikdan hayz ko'rmaydiganlarning iddetining qanchalik bo'ladiganligidan shubhida bo'lsanglar, ularning iddeti 3 oydir. Kichiklikdan hayz ko'rmaganlarning iddeti ham 3 oydir degan oyat nozil bo'ldi. Homildor ayollarning iddeti to'g'risida. Homildor ayollarning iddeti mayli qo'yib etilgan bo'lsin, mayli eri o'lib ketgan bo'lsin, bo'shinish bilan tugaydi. Alloh taolo bu oyatda homildor ayollarning iddetining mayli u taloq qilingan bo'lsin yoki eri o'lgan bo'lsin, u balani tug'ish bilanla tugaydiganligini bayon qildi. Bu ko'p sondagi salaf va xalaf ulamolarininki qarashidir. Bu qarash bu oyatda ko'rsatilgandek
Peygamber aleyhisselamның sünnetidimu ko'rsatilgan. İmam Buxoriy Abu Salimaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam Ibn Abbosning yoniga kelib, "Menga eri o'lib ketib, 40 kundan keyin yangigan ayolning hukmi haqida fatvo bergin" dedi. Abu Hurayra Ibn Abbosning yonida o'ltiradi. Ibn Abbos, "U ayol iddat bekitilgan 2 oy vaqtdan uzoqroq iddat tutadi" deb fatvo berdi. Men hamildor ayollarning iddati mayli qo'yib etilgan bo'lsin, mayli eri o'lib ketgan bo'lsin, bo'shinish bilanla tugaydi degan oyatni o'qidim, dedim. Abu Hurayramu men qarindishimning o'g'li Abu Salimaning so'zining tarafdoriman dedi. Shuning bilan Ibn Abbos xizmatchisi Kuraybni Salimaning qishig'a uningdan bu masalani so'rab kelishga avatdi. Salima mundaq dedi: "Sab'a Aslamya degan ayolning eri shahid bo'lganda bu ayol homildor edi. U eri o'lib ketib 40 kundan keyin yangidi. Shuningdan keyin bu ayolga yotliq bo'lishga talab qo'yildi. Payg'ambar alayhisalom u ayolning nikohini o'qib berdi. U ayolga talab qo'yganlarning ichida Abu Sanobil degan kishi bor edi", dedi. Bu hadisni Imom Muslim, Tirmiziy va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Ahmad Misvar ibn Maxdamaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sab'a Aslamya degan ayolning eri vafot bo'lib ketganda bu ayol homildor edi. Bu ayol uzoq o'tmayli yangidi. Bu ayolning nifos kunlari tugaganda u ayolni amriga ilishni xohlaydiganlar elchi bo'lib keldi. Shuning bilan bu ayol Payg'ambar alayhisalomdan yotliq bo'lish to'g'risida to'g'riliq ruxsat so'radi. Payg'ambar alayhisalom uning yotliq bo'lishiga ruxsat qildi. Shuning bilan bu ayol yotliq bo'ldi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Muslim, Abu Davud, Nasa'iy, Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Muslim Ubaydulloh ibn Abdullohning mundaq deganligini rivoyat qildi. Atam Umar ibn Abdullohga xat yozib, xatida uni Harisning qizi Sabi'a Aslamyaning qishig'iga kirib, uning Payg'ambar alayhisalomdan yotliq bo'lish haqida so'raganda, Payg'ambar alayhisalomning uningga nima deganligini so'rab beqishni buyurdi. Umar ibn Abdulloh atamga javob xat yozib, Sabi'a haqida bilganlarini mundaq xabar qildi. Sabi'a degan ayol Said ibn Havlaning ayoli bo'lib, Said Badr urushiga qatnashgan sahoba edi. Uning eri vidolish hajjida vafot bo'lib ketdi. U chaqda bu ayol homildor edi. U vafot bo'lib ancha uzoq o'tmayli yangidi. U ayol nefasdan paklangandan keyin loyiq chiqib kelishni umid qilib chiroyli yasandi. Abu Sanobil ibn Bakak uning yeniga kirib, "Ajabmi chiroyli bo'lib ketibsiz? Yotliq bo'lishni xohlaydigandek qilasiz. Alloh taoloning nomi bilan qasamki, siz 4 oy 10 kun toshqazmoqchilik yotliq bo'la olmaysiz", dedi. Umar ibn Abdulloh xatida Sabi'aning yana mundaq deganligini yozadi. Abu Sanobil menga shu so'zlarni qilgandan keyin men zinnatlanish uchun kiygan kiyimlarimni selib etib, kech kirganda Payg'ambar alayhisalomning qishig'i berib, uningdan menga bu vaqtda fatvo berishini so'radim. Payg'ambar alayhisalom mening yangiganligimning iddatdan chiqqanligim ekanligini, agar menga loyiq chiqib qolsa, yotliq bo'lishimga bo'ladiganligini deb berdi. Kimiki Allohdan qo'rqadi ekan, Alloh uning ishini osonlashtirib berdi. Ya'ni Alloh taolo uningga pad yaqinda bir chiqish yo'li berdi. Ana shu Allohning sizlarga nozil qilgan hukmidir. Ya'ni ana shu
Allah Taala'nın sizlarga payg'ambar alayhissalomning vositasi orqali nozil qilgan hukmi va shariat prinsiplaridir. Kimiki Allohdan qo'rqadi ekan, Alloh uning gunohlarini yo'q chiqardi. Uningga katta savob berdi. Ya'ni ularning gunohlarini yo'q chiqarib, az amaliga ko'p savob berdi. Alhamdulillah, yuqorida Sura Taloq tafsiridan 5-oyatgacha angladinglar. Oxirini keyin qatimliq o'qishimiz davomlashtiramiz inshaalloh. Sallallahu ala Muhammad va ala alihi va sahbihi va sallam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.